Matiz 5 so'ragan obunachilarimizga 2018 dedizmi aka? 2018 yil ishlab chiqarilgan Matiz 5 holati yaxshi, oppoq rangi. Probeg qancha aka? 7000. 7000 probega poliglat tashalgan. Ko'ringlar, ana. Metandami? Benzin o'ziga yurgan. Kraska qanday aka? Radnoy. Polnisi radnoy deb o'tiribdilar kraskasini. Radnoy mashina, best. 7000 km yurgan. Aka, o'zingiz 30 gami? Narxini qancha dedingiz? 5000. Variantlarga ham biladimi yoki naqd pulmi aka? Narx pulga 5000 dollar narxi. Matiz bestidan. Matiz Ravon seriyaliga, ana Ravon emblemasi bilan kelgan katalizator bor. Fons shunka bo'lgan konsonerli. Best varianti. Ichki holati yaxshi. Aka, probeg qancha buni? 13000 ta probega, rullari ham ana ravonlik kelgan, yaxshi holatda. Katalizator bor. Benzin qancha edi buni? 7500. Ana 2019mi? 2019 degan. Yangi so'ragan obunachilarimizga, xonalarning yangi o'z egalaridan arqa holatda zapaskadan krat ključlari hammasi turibdi. Ravon kelgan. Naqasi kamdan kam keladi. Kamroq benzin edi. Choqimdan katalizatori bor bulani. Matiz. Best kana. Ana. Ishki holati. Nomerlar olingan. Arqa holati ham yaxshi top-toza. Aka, buni narxi qancha? 6000. Variantlarga ham biladimi yoki naqd pulmi? Naqd pulga 6000 dollar narxi, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Spark so'ragan obunachilarimizga oppoq rangdagi Spark 2014-yil, 4-chi pozitsiyami aka? 3-chi pozitsiyasi holati yaxshi. Balonlari o'li uzun diskalari bilan yangi. Yedi o'li ketmagan deb o'tiribdilar, bir pul qaydagan. Aka, bu probeg qancha? 21000 probegi, o'zini yurgan deb o'tiribdilar, poliglat tashalgan. Ana. Yaxshi holatdagi. Spark. Oppoq rangi. Balonlar, zapaskalar rol tushmabdi. Gullar bilan birga turibdi. $6000 dollar bo'lsa beraman deb o'tiribdilar. Spark. 3-chi pozitsiya, mexanika. Match so'raganlarga MX variantdagi Pollux 2016-yil 36000 yurgan, holati yaxshi, o'z egalaridan. Pomsradnoy deb o'tiribdilar. Balonlari o'li yaxshi holatda. O'zining diskalari bilan birga. Ana, arqa holati. Arqa holati. Ochilishi ham qiyin-ku. Zapaska damkrat ključi ham turibdi. Ochilishi qiyin ekan. Aka, bu polni sirani, ya? Polni bamperlargacha. 36000 o'zini yurgani. Narxini qancha dedingiz? 5200. 5200. Yana kelishsa bo'ladi. Variantlar bo'lmaydimi? Yo'q. Variantlarga bo'lmaydi-ka?
ko'ringlar, Matiz. Matiz sarag'alarga 2009-yil ishlab chiqarilgan Matiz, holati yaxshi. Oppoq rangi. Balonlar uni yangi. Bular bilan olib turibdi, yangi balonlar qo'yganlar 2009. Ana. 48 ming yurgan ekan. Lino nima qilinga mashinaga? Ana, zapaska balon tushmagan o'g'li turibdi. Demokrat kulichlari bilan birga benzinga yurgan mashina. Pollux. Kansaner. Kunar qancha aka? 4.5 kam bor. Variantlarga ham bo'ladimi yoki naqd pulmi? Kraskasi qanday aka? Radnoy, vampirlarigacha. Vampirlarigacha radnoy deb o'tiribdilar. Ko'ringlar. Match. Zanglari ham tegilmaganlar, вообще kraska tegmagan deb o'tiribdilar. Spark siragan obunachilarimizga Ravon emblemali kelgan, holati yaxshi Sparkni. O'z egalarida ana motor qolmasi, motorlari ham yaxshi holatda. 4-payz esa avtomat korobka. Holati yaxshi. 2018-yil. 1000 km yurgan. Avtomat korobka 4 euro. Sizdan abagrev. Aerobaglari bor. Ravon kelgan. Holati. Yaxshi holatdagi Spark. Ravon. Aka buni variantlarga ham berasizmi yoki naqd pulmi? Naqd pulga 8500 dollar narxi, ya'ni kelishtirib arzon qilib beradilar. Spark Ravon. Matiz sarag'alarga GVC rangdagi Matiz 2011-2012 Pollux variantagi. Pollux aka? Luxus Kansaner. Luxus Kansaner stiklopodyomniklari bu 63 ming yurgan probegi, poliglar tashalgan, holati yaxshi. Metandami yoki qo'yilmaganmi ish nima? Gaz. Ana balonlari o'g'li yaxshi holatda. Kraska qanday aka? Polsi radnoy, ya? Ana beriga pitno bo'lgan ekan-ku aka? Yo'q, g'ig'irchib bo'lgan. Ma'quni yurgan aka. Narxini qancha dedingiz? 4.5 deymiz, kelishtirib beraman. 4.5, ha? Variantlarga ham bo'ladimi aka? Variantlarga. Variantga bo'lmaydi. Ana ko'ringlar, Matiz 4.5 ga yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Teori aram deb o'tirgan ekanlar aka. 2011. Ana, Matiz sarag'alarga Luxus Kansanerdan ana ichki holati 2014-yil stiklopodyomniklari bor. 20000 km yurgan, poliglar tashalgan. Benzin o'ziga yurgan deb o'tiribdilar, kraskasini top-toza. Ana, amaga o'zlariniki ekan, balonlari o'g'li yangi. Ezin lichi diskalar bilan birga. Matiz. Ana sheriga qittigina bitta burchib tekkan ekan banderga. Qolgan joyi radnoy deb o'tiribdilar. Aka buni narxi qancha? 4.5. 20 tergan yangi mashina. 4500 ga. Matiz. Tiko sarag'alarga 2004-yil ishlab chiqarilgan Tiko. Yabyashil rangi, holati yaxshi, balonlari anchagina yuriydi. Kraskalanib, taxlanib qo'yilgan. Mana ish holati. Poliglari tashalgan.
Probega 1700 170 ta yurgan. Benzin o'ziga yurgan. Stiko. 3 detalga kraska bor deb o'tiribdilar, udar bo'lmagan. Qirilgan pitnolar shunaqa bo'lgan. Savdo ham bo'libdi-na, 25 million so'm narxi. Ya'ni kelishtirib arzon qilib beradilar. Tiko. Benzinga yurgan. 21 millionga bermayaptilar hali. Davom saragan obunachilarimizga oppoq rangdagi yangi Damas bo'la. Ana 982 km yurgan, shot spravka dokumentlari turibdi, o'z egalaridan yangi mashina oldi. Aka 130 ga bu. Metan petan qo'yilmagan. Yangi balonlari ham ular yaxshi holatda. Damas turgan obunachilarimizga. Bitta brat olmoqchi ekanlar. Avtosalondan kutib o'tirgancha bozordan olgan ma'qul, o'sha bir xil pul pashta bo'ladi. Damas. Ko'rsinlar, yana 2 ta 3 ta variantlarni ko'rsataman. Yangi Damaslardan. Aka, buni 7000 da variantlarga ham berasizmi yoki? Kam qilib berasan 7000 dan yana. Yangi Damas. Labo so'ragan obunachilarimizga yaxshi holatdagi labo balonlari yangi. Ana ichki qismi chuqurda qilingan, poliglar tashalgan, 25 ming yurgan deb o'tiribdilar o'zini yurgani. Mexanik korobka 3-chi pakalangan metan qo'yilgan. Hamma narsa ustanovka qilingan mashinaga, nima kerak bo'lsa, orqasiga rezina tashalgan. Resorlar usulyonli. Metan gaz balon qo'yilgan. Balonlar mexki balon qo'yilgan. Buni yili. Buni qancha dedingiz narxini aka? 8200. 8200. Zaryadlarga ham berasizmi yoki naqd pulmi? Yo'q, kelishsa bo'ladi. Kelishsa bo'ladi. 8200 deb o'tiribdilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Labo. O'z egalaridan.